VHS kasseta ishlamayapti, tasma uzilib ketgan. Diskam o'qimayapti, eskirib ketgan ekan. Bu VHS kasseta ishlamayapti, tasma uzilib ketgan. Diskam o'qimayapti, eskirib ketgan ekan. At Poshtant guruhiga bog'lanib, muammolarni hal etdik. Endi hammasi juda yaxshi ishlayapti. At Poshtant guruhiga bog'lanib, muammolarni hal etdik. Endi hammasi juda yaxshi ishlayapti. At Poshtant guruhiga bog'lanib, muammolarni hal etdik. Endi hammasi juda yaxshi ishlayapti. Qara, buni ko'r. Juda zo'r chiqibdi. Atta Poshtontga obuna bo'ling.